السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى حمد صنالات بسم وقيعمار مس محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله بسم من قلبمدن هم رجالكلارنا من الشيخ كيرشلارنا الله تعالى سريمان nafaqat regaliklarda, butun yer yuzidagi shu yerga kelolmaydigan musulmonlarda inshaalloh bu yerda duo ijobat har bir mo'minga payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamni qabrlarini va masjidlarini ziyorat qilishlik nasib etsin. Va shu fursatdan foydalanmoqchiman, shu payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamga salom berishimdan oldin bitta ikkita maslahat gapni aytmoqchimanki, ko'p onaxonlarimiz, ko'p otaxonlarimiz, opaxonlarimiz shu yerga niyat qilishgan Alloh taolo o'shalarni yetkazsin. Inshaalloh umid qilamanki, shu video rolikimni ko'rganlar meni yaxshi tushunadi deb o'ylaymanki, bu videom xos Alloh uchun, bu videoni mendan talab qilganlar uchun qo'yganman Alloh uchun. Hech qachon men o'zimni reklama qilmayman. Va mana shu yer bir katta ne'mat. Ota-onalaringni ko'proq duosini olinglar. Ko'proq onalaringni duosini olinglar. Mana shu yerda ziyorat qilishimga sabab alhamdulillah onamni duosini olganman. Hojilarni duosini olganman. Onam mendan rozilar va rozi bo'lganlar o'sha kishining roziliklari bilan men shu yerga meni Alloh taolo yetkazdirgan. Va alhamdulillah Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Va inshaalloh sizlarga ham shu yerga kelish nasib etsin, payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamni qabrlarini ziyorat qilishlik nasib etsin. Qaysi mo'min akalarimiz, mo'mina opalarimiz dard to'shlagayotgan bo'lsa, alloh taolo dardlariga shifo bersin. Qaysi akaxonlarimiz farzand kutayotgan bo'lsa, alloh taolo ularga farzand bersin. Ko'p akalarimiz, opaxonlarimiz rossiyada ishlab yurishadi, alloh taolo o'z panohida asrasin. Amin amin ya robbil alamin. Yomon ko'zdan, yomon tuhmatdan, baxtlikdan, xasirchilikdan hammasini Alloh taolo asrasin. Hurmat bilan Baxtiyor Regarlik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi borib payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salom beramiz. Assalomu alaykum ya Rasululloh. Mana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni masjidlarida biz mana bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'milgan, mana bu yerga yozilgan bu joy Muhammad Rasulullohning joylari deganlar. Mana bu yerda ikkinchi joyda Abu Bakr roziyallohu anhu, mana Abu Bakr alayhissalom, va uchinchi qabr Umar roziyallohu anhu. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا عمر، السلام عليك يا ابو بكر. الله راضي بوسن سلاتان. انا بو پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم ده قبرلار انا شهدا. انا شو كتت نماده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كملگانلار. انا بو ikkinchi teshikda bu yerda Abu Bakr. Mana Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar ibn Xattob. Mana bitta payg'ambarimiz. Mana shu assalomu alaykum Rasululloh. Mana tepaga ham yozilgan Rasululloh ko'milgandi. Ya ilaha illalloh, hatto musulmonga shafa kelib payg'ambarimiz Muhammad